Notanish ayol qizchani ayovsiz kaltaklayotgan holat. Qizaloq yig'lagancha kaltak zarbidan goh yiqilib, goh qochib, yana tutilyapti. Ayanchli manzaradan dilingiz xira tortgani aniq. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan ushbu video jamoatchilikning nafratiyu g'azabiga sabab bo'ldi. Bizga ma'lum bo'lgani, holat 21 noyabr kuni soat kechki 20:00 lar atrofida Mirzo Ulug'bek tumani markaz 1 dahasida aynan shu kul do'koni ichida sodir bo'lgan. Video ham do'kon sotuvchilari tomonidan tasvirga olinib, keyinchalik tarmoqlarga tarqab ketgan. Guvohlarning bildirishicha, bu qiz bir necha bor do'konga kelib turgan va har safar ulardan kerak keraksiz gullarni olib, yaqin atrofdagi kafelarda sotib yurgan. O'sha kuni ham qizaloq keraksiz gullarni so'ragan va bir necha soniyadan so'ng uning orqasidan mas holdagi ayol kelib, "Seni o'ldiraman" deya baqirib, bolani kaltaklay boshlagan. Atrofdagilar holatga befarq bo'lmagan holda 102 xizmatiga darhol xabar berishgan. Biroz vaqt o'tib, ushbu vaziyat bolalar ombudsmani tomonidan nazorat ostiga olingani haqida xabar topdik. Vaziyat shunday bo'libdi. Ona kuchli alkogolik mast holatda o'z qiziga nisbatan mana shunday harakatlarni yo'l qo'ygan. Qizchani albatta bir og'ir psixologik holatda, chunki u bilan psixolog va pedagog ishtirokida suhbat qilinganda qizcha juda ham og'ir bir ruhiy tushkunlik holatida, qo'rquv holatida ekanligi aniqlangan. Emotsional ravishda onasidan nihoyatda qattiq qo'rqadi va qizchani so'zlari bo'yicha juda ham ko'p shunday holatga duch kelar ekan onasi tomonidan. Ma'lum bo'lishicha, 2015-yilda tug'ilgan qiz alkogolga mukkasidan berilib ketgan ota-ona bilan doimiy yashash xonadoni bo'lmagan holda shu paytgacha ko'cha-ko'yda to'g'ri kelgan joyda tunab kelgan. Qizchaning ota-onasi aslida Nurafshon shahrida ro'yxatda turadi va bugungi kunda ma'lum bir doimiy ish joyiga ega emas. Otasi Yashnobod tumanida muassasani qorovuli bo'lib ishlab keladi va onasi bilan bugungi kunda birga yashamaydi. Onasi qizcha bilan bugungi kunda o'sha Toshkent shahrining turli tumanlarida xonadon uy egalari, ko'p qavatli xonadon uy egalari bilan kelishilgan holda uy yo'laklarini tozalab, kunlik daromad topib keladi. Qizcha o'sha ijtimoiy voyaga yetmaganlarni ijtimoiy huquqiy himoya qilish markaziga joylashtirildi va u bilan bevosita psixologlar, pedagoglar ish olib bormoqda. Shuningdek, ayni paytda ayolning harakatlariga huquqiy baho berish yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Holat yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati rahbari quyidagilarni ma'lum qildi. Mazkur holat yuzasidan Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar organlari faoliyati muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan tekshiruv o'tkazilmoqda. Hozir ayol Respublika reabilitatsiya moslashuv markaziga joylashtirilgan. Tekshiruv yakuni bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi. Xo'sh, qizaloqning keyingi taqdiri nima bo'ladi degan savol bilan yana bolalar ombudsmaniga yuzlandik. Eng birinchi bosqich va zarur bo'lgan qadam bu bolani zo'ravonlikdan asrash va zo'ravonlikdan boshqa komfort va unga xavfsiz bo'lgan muhitga joylashtirish. Ayolni ota-onalik huquqidan mahrum qilish masalasi o'rganilmoqda hozir. Bu sud tartibida hal qilinadigan masala va buning uchun vasiylik homiylik organi tomonidan vaziyat to'liq individual ravishda o'rganiladi. Bu yerda eng muhimi bolani eng ustun manfaatlarini ta'minlash. Sohiba Akromova, Bos Mustafa Qulov, Abdulloh Sultonxo'jayev, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.